Assalomu alaykum. Turing! Saloming chirgir. Ha? Tilla olgani keldingizmi yoki sotgani keldingizmi? Olaman ham, sotaman ham. E? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Menda qadimgi tilla bor. Mana eshitishimcha, sizlar tillalar qimmatga olib, arzonga sotarkansizlar. Ha? Ha? Mana shu ushlab turasizmi? Как раз tarelka bor edi, qo'yib tura olasizmi? Mayli, yeb qo'ymang, hop. Hop, yeb qo'ymayman. Ukajon, endi meni tillam olinmaydigan joyda. Niya? Ha. Shu olinmaydigan joy bilan birga o'lchashni iloji bormi? Qiyinroq bo'ladi-yu, olib kelganingiz yaxshiroq lekin. Yo. Hali u meni nazarimda siz o'shancha narxda bera olasizmi, yo'qmi, kelishalamizmi, kelisholmaymizmi? Bekordan bekorga uni yulib olgandan keyin uni qaytarib qo'yish ham qiyinda, ukajon. O'sha uchun shundoq o'lchang. Mayli. O'lchang, ukajon, o'lchang. Juda og'ir tilla. Qo'yganimga 30 yil bo'ldi. Bir marta mana shu tomonim bilan umuman gapirmaganman, ovqat ham yemaganman. Grammi uchib ketmasin deb, даже og'zimni g'arg'ara qilganman, bu tomonda g'arg'ara qilganman.